Bog'ingizda qovoqcha yetishtirib ko'rganmisiz? Uning qanday foydali xususiyatlari borligini bilasizmi? Uning yordamida qanday davolanish mumkin? Qovoqchadan nimalar tayyorlagan ma'qul? Videoni oxirigacha tomosha qiling va uning qanchalar foydali mahsulot ekanligi haqida bilib oling. Doktor K salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish. Qovoqcha uy sharoitida yetishtirish mumkin bo'lgan eng ko'p tarqalgan sabzavotlardan biridir. U qovoq bilan yaqin qarindosh bo'lib, issiq va mo'tadil iqlimda hosil beradi. Ammo unumdor tuproqni va muntazam sug'orishni yaxshi ko'radi. Ular yosh sabzavot holida ishlatiladi. Hamda kuz va qishni ortda qoldirib, uzoq vaqt davomida foydali xususiyatlarini saqlab qolishi mumkin. Qovoqchalar navlariga ko'ra farqlanadi. Ya'ni har biri ta'mi va tashqi ko'rinishi bilan farq qiladi. Tarkibi va foydali xususiyatlari bo'yicha qovoqchalarning hamma turi deyarli bir xil. U qanday foydali xususiyatlarga ega? Oziq-ovqat mahsuloti sifatida sabzavotning ichki qismi ishlatiladi. Agar sabzavot yetilgan bo'lsa, uni yuqori qismidan tozalab, ichidagi urug'larni olib tashlash kerak. Chunki ular qattiq va bemazadir. Agar qovoqcha yosh bo'lsa, iste'moldan oldin yuvishning o'zi yetarli. Yosh qovoqchalarning po'stini ham, urug'ini ham yeyish mumkin. Qovoqcha o'z tarkibida mineral va vitaminlar, kletchatka, pektin va shakarni saqlaydi. Vitaminlardan eng ko'p askorbin kislotasi, minerallardan esa kaliy va misni uchratishimiz mumkin. Qovoqchaning asosiy xususiyatlari quyidagilardan iborat. Tanani toksinlar va ortiqcha xolesterindan tozalash. Kam kaloriyali bo'lishiga qaramasdan, yuqori sifatli ozuqa ekanligi. Metabolizm faolligini kuchaytirishi. Qovoqcha tananing qaysi a'zolariga qanday ta'sir etadi? Qovoqcha ijobiy ta'sir ko'rsatadigan asosiy organlar quyidagilardir. Tarkibidagi aynan kaliy va magniy minerallari tufayli yurak-qon tomirlarining ishini barqarorlashtiradi. Qovoqcha eti tarkibiga kiruvchi temir moddasi organizmdagi qon miqdorini bir maromda ushlab, barcha hujayra va to'qimalarni kislorod bilan ta'minlaydi. Kletchatka oshqozon va ichaklarga ijobiy ta'sir etib, harakatchilikni yaxshilaydi va shilliq parda ta'sirchanligini kamaytiradi. Qovoqcha tanani suv bilan ta'minlovchi sabzavot hisoblanadi. Shunday ekan, uning iste'moli tananing har bir hujayrasiga foyda va suvsizlanishdan himoya qiladi. Tarkibidagi vitaminlar sabab immunitetni oshirib, uning o'ziga xos va xos bo'lmagan faollikni oshiradi. Siydik haydovchi ta'sirga ega bo'lib, buyraklarni yuvadi, organizmni tozalaydi. Jigar faoliyatiga yordam beradi. Chunki bu organdan yuqori energiya sarfini talab qilmaydi. Terini yoshartirish xususiyatiga ega. Uni namlaydi va to'yintiradi. Qovoqcha tibbiyotda qanday qo'llaniladi? Agar qovoqcha har kuni, ayniqsa mavsumiy pishiqchilik davrida doimiy taomnomada iste'mol qilinsa, boshqa alohida retseptlarga hojat ham qolmaydi. Ammo qovoqchali taomlarni unchalik ham xushlamaydigan insonlar uchun ba'zi retseptlarni aytib o'tamiz. Davo maqsadida qovoqchani qanday iste'mol qilamiz? Yurak, qon tomirlari, buyrak va teriga foyda qilish uchun qovoqchaning qirg'ichdan chiqarilgan bo'tqasini iste'mol qilish mumkin. Buning uchun sabzavotning xom shakli kerak bo'ladi. Kuniga 1-2 osh qoshiqdan qabul qilishni boshlab, astalik bilan kuniga 2 marta yarim stakan miqdorga oshiriladi. Muolaja davomiyligi 45-60 kunni tashkil qiladi. Agar ovqat hazm qilish tizimini davolash niyati bo'lsa, qaynatib pishirilgan qovoqcha bo'tqasi ishlatiladi. Qovoqcha qanday tayyorlanadi? Qovoqcha parhez mahsulotidir. Shuning uchun uni foydali tayyorlashda duxovkada pishirish, qaynatish yoki dimlash usullari qo'llaniladi. Shuningdek, uni boshqa sabzavotlar bilan birga sabzavotli ragu shaklida iste'mol qilish ham foydalidir. Agar taomda qovoqcha bilan birga sabza, pomidor, piyoz va ko'katlar ham bo'lsa, bu taomning foydalilik miqdori juda yuqori bo'ladi. Bunday taom uchun sabzavotlarni tayyorlab olish zarur. Miqdorini har kim xohishiga ko'ra belgilashi mumkin. Tozalanishi kerak bo'lganlarini tozalab, o'rta shaklda to'g'rab, idishga solinadi. Ustidan ozgina suv quyilib, tayyor bo'lgunicha dimlanadi. Tuz tabga ko'ra. O'simlik yog'i esa tayyor bo'lishidan biroz avvalroq bir osh qoshiq miqdorda qo'shiladi. Dasturxonga tortishdan avval ustiga ko'katlardan sepamiz. Katta barkli sabzavotlarga termik ishlov berish tavsiya etilmaydi.
ishlov jarayonida ular o'zining foydali xususiyatlarini yo'qotishi mumkin. Qovoqcha foydali va mazali mahsulotdir. Ammo agar u sizga unchalik ham yoqavermasa, uni dori sifatida qo'llab ko'ring. Bu haqida nima deb o'ylashingizni bizga kommentariyalarda yozib qoldiring. Agar sog'lik va uzoq umr ko'rish haqidagi boshqa videolarimizni o'tkazib yuborishni xohlamasangiz, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Sog' bo'ling va umringiz uzoq bo'lsin. Ko'rishguncha. Doktor K Salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish.